Assalamu alaikum, <laughs> hürmetli kanalımız azaları. Az az gana Göründü mü? Avazım işitildi mi? Yazıp yazıp benle adamla girince. <laughs> i̇şitildi mi ya? Yani? Doğru görsendi mi? Yazıp benimle hürmetli kanalımız azaları. Normalini göründü mü? <laughs> Az adamla girince. Oh, ee, başladık ise Assalamu Aleyküm. Yine bir var. Ee, hürmetli kanalımız azaları. Mən ee, ben... bir marta promo efir qildim ko'rgan bo'lishlaringizlar kerak mani masalan ko'pincha o'zimni ko'rsatmay videoga olib yuribman shuning uchun mana mani donolar degan ma'noda promo efir qiling deb o'zimni ko'rsatgan holda promo efir qilib turibman oqsham promo efir qilsakkadim oqsham успеть atmin qildim oqsham onlayn reklama kanalimiz bor hurmatli kanalimiz a'zolari onlayn reklama kanalimizda promo efir qildim u kanalimiz nomu kanal desangizlar Bu kanalımız boş iş oraları kanalı. Ee, yani e, bize reklamlı agentstva e, açık koyupman, e, şu boş iş oralarını çıkaramız. Aslında onu kıladan işimiz. Bu YouTube kanalını şimdi boş iş oraları aç ki bize de e, tedbirkarla geleden, bu işemez mezağız. Faaliyetten hem reklama haber tuttu. Mesela ana, e, Ariston dükkanı vardı. E, Gilem dükkanı var, Mabel dükkanı var. Şu an reklama Degenliği için. youtubeda to'xta bozor temasi bo'yicha kanal oching deb kanal ochvadim lekin yuritmay qo'yandim ochib qo'yverdim endi bir bugun manimcha bir yigirma kunmi o'n sakkiz kun bo'ldi shu karimboy soburov kanalini yuritib boshlaganima layke bosinglar hurmatli kanalimiz a'zolari подписаться bosinglar chunki ko'p odam statistikani ko'rib paraman 4.5 yarim edi Ee, Bizden hani 100 faiz adam görüp oturttu deseyiz de Şundan 4 yarım faiz adam patpisa bir baskan <coughs> 4 yarım faiz adam baskan vaktinde 2000 adamla ötük ettik Eğer ben o liman Eğer e 90 faiz ya 70 faiz pat bir satsa bassala bize şu videolarımız bilenem 30 bin 40 bin abonası bulan bular edik e ki yine ne çekmezse e Adamla girince söyle tutman kommentariyada naulanı çürün. Ben malal kommentariyada yazın. Hazır mən ilacı olsa, e, sizler kommentariyada bir ideya təklif verseyiz de, şulanı çürmək ya barıcak mən. E, Kiyin şu kommentariyada yazınla həm mən e, nauna etəcəkim. Başka vulayetini, e, eski bazarlarını, videolarını görseyiz de, 100 bin, 200 bin e, prasmotor bot da, naun hesabına ünlü boladı desek, youtubeni algoritmi shuning youtube o'n ming yigirma ming klas like bosilsa o'n ming yigirma ming like bosilsa demak bu video odamlarga kerak ekan deb tarqatib beradi vodiy tarafda masalan ko'rsam bular o'n ming yigirma ming like bosib o'tiribdilar pросmotr shunga yarasha kerak bo'lsa bir million sakkiz yuz ming besh yuz ming просмотр bo'lib turibdi xorazmliklar uchun ham chiqarib turibmizkina biza eski bozorni sizlar ham birgalikda og'iz birchilikda og'izi birchilikda shuni bizar e, like bossagizlar bizla ham videolarimiz 100 ming 200 yuz ming besh yuz ming bo'lsin hali birdaniga bir million bo'lmasa ham uch yuz ming bo'lsin prosmotri shuning uchun og'izi birchilikda silar ham masalan o'zi oddiy misol aytaman prosmotrmiz prosmotrimiz uch ming yo besh ming borin o'n mingga chiqqan bor o'n uch mingga chiqqan prosmotr videolarimiz bor qarasangiz 100-200 yuz dana e, layk like bosiladi bu degani masalan e, bir foizni tashkil qiladi dega masalan 1 foiz agar e, 10 ming odam ko'rdi deganingizda a o'n ming emas hu besh ming odam like bosa уzi tasavvur qilaveringlar youtube ishlatib tashlaydi algoritmi уже videoni hammani oldindan chiqarib chiqaribi xorazmli odamlar masalan youtubega kiradiku oldindan chiqarib kelaveradia bizlani videomiz shu uchun kerak bu like. layk laykdan lekin pul bermaydi kommenтариya yozilsa bizlaga pul bermaydi e, pul berar beriladi hozir urush bo'lib turibdi ukraina bilan hozir u, u pul yo'q e, youtube pul bermay turibdia qisqasi shuning uchun e, birgalikda og'iz birichilikda xorazmliklar uchun bu narsani tashkil etib kanalni ochdim xudo xohlasa man e, niyatim yuz ming odam qilish yuz ming odam qilish uchun sizlarni yordamlaringiz kerak bo'ladi qisqadan yordam shu layk like bosinglar ideya beringlar mana e, masalan falan yerinə düşür, falan yerinə düşür deyib yazı tutdular. 2000-ci il balamı, 98-ci, 95-ci il balamı sən sirəkləpəm yazıb yatdılar. Amma indi məni kiçina balada vəlayət tuturlar. Bir-birimizə hurmat saxlağanımız yaxşı emasmı? Məsələn, məni danamın imbilməyin durub durub, ey imonə düşür, imonə düşür deyib yazıb yatdı. Mən nə üçün xata qılıb duruğumu ayıb götürürəm? Mən aytmasa mənim boladın nə səni? E, man xato qilib turganimni sababi e, masalan bar turibman tezroq tushiring shu tezroq tushirib e, tezroq chiqarib buorishim kerakda videoni chunki mani yana boshqa kanalim bor o'zimni ofisda o'tiribman ofisda bu klient keladi odamlar bilan gaplashishim kerak bo'ladi bundan tashqari yana bir klinikani bir oylik reklamasini olib qo'yibman uni yuritishim kerak endi o'zing ham shaxsiy ishlaring bo'ladi bolalarni maktabdan olish kerak deganni shu uchun man tez tez tushirib tez tez chiqarib berishga harakat qilib turibmanda shu davrda xatolik ketib turibdi chunki oddiy narsalar ham qistagan o'zlarigizdan bo'ladi u narsa qistalgan vaqtinda kalanaoldini bilib turasan lekin noadiudi deb t bilmay qolasan ashu uchun to'g'ri bir daa тупойn uyingdan ko'chaga chiqmaanmisan Bu nesilere ne oğa gerek? Mesela adam mı köylüne deyip ki e, ıı, yine ne oda böyle iş kılıp bilin mi? Antika antika ıı, ne yapayım? Lüstra düşür de yazdılar. Lüstra'nı düşürdüm. E, abo düşür dediler. Abo düşürdüm. eski bazar çıkar dedi. Eski pazarını düşürdüm. Ne oda düşür? No vesebi düşür dedi. Vesebi düşür verdim. Şunu düşürsem sen ne için vesebi düşür ezen dedi de. Ne için dedi? E, mesela matablok düşürmüysen dedi. Mata düşürsem ne yapayım? Ne için dedi? Kat yol düşürmeyi zannediydi. yolunu düşürsen ne için dedi? Eski bazar düşürmeyi zannediydi da. Şunun gibi tuttu. Kuru negatif negatif bula Eğer ilacı olsa size normal ne kommentar da adama e, motivasyon veredir, da. Eğer e, nito nerse gele verse bana e, mesela YouTube'dan bir tane fayda yok. Doğrusu. Bana ne gerek değil Ben, ben dağda kalsana iş de verip değil Sizden ben onunla olsaydım, sizden şunun gibi sh bollar masalan sansiraklab ay buni tushiray kembirs yozibdi aristonda aristonda aristondagan videomizni kommentariyasini ko'rsangizlar ikki tushirgan e, odamimiz kalkulyatorda hisoblab endi chunki ular dollar kursi dollarda turibdi so'm aylantirishi kerak so'm aylantirgan vaqtda kalkulyatorda hisoblab aylantiradi chunki deydi masalan ertang dollar kursi o'zgarib turibdiku Mesela ağzım ben son dedi, videoda elə dedi, sonuma gələ dedi. Yeten dolar ya götürlük kesiyə çüş kesiyə narxoz gərşi mümkün. Çünkü bugün ki, e, nətib, dolar deyib, dolar mesela, e, mesela bana 130 dolar deseyib, 130 dolarını bilərik. Çık kesiyəm, çık kesiyəm, şu 130 dolar da baylar, barğanla gində. Çünkü şunu somaya girip olan 44'te bu iki piyanını dedi, iki alkaşını, imansızlığını dedi, bir nesilini dedi, dükkanlarına çürmə dedi. nima degan gap bu masalan u kalkulyatorda urib hisoblab kitob aytsa u piyoan bo'ladimi alqash bo'laimi masalan yaxshi gap emasku bu narsalar birovni nima desam ichmagan odamni tuhmat tashlab o'tirish bu kommentariya bo ekanbu deb turib xohlagan gapini yozib o'tirib yaxshi gap emasda işte, bu narsa shuning uchun sizlar нормальный o'zlarimizni vodiylarni ko'ringlar zo'rda

masalan yuz ming obunachi qilisha sizlar ham ko'maklaringiz kerak ana vodiyliklar qilib turibdiku masalan bir oy ikki oyni ichida любой kanal chiqadi qiladigan e, narsasi kir savun e'tibor etsangizlar kir sovun ko'mir briket shuni chiqaradi shuni reklamasi bo'ladida ko'rib ko'ribo'i kir savun keyin posuda yuvadigan gel shu narsalarni chiqarib yuz ming ikki yuz ming bo'l turibdi keyin am bor biogomus Biyagomuz yani bize entilde Çiyan'da çöndürün. Çiyan'ı reklama kalıp 100 bin 200 bin abonası yıktırdı. Ne oldan bu tuttu? Durucunu. Vadi ile ucu reklamanı çöndü. Like'larına basit taşıdı. Bu Bo boş açılıklı negatif yazıp oturganları yok. Çünkü bir zelen farazimlilə bir ağızı bir çilikte kanalımızı bir gelikler vajan tıralı. Aytkanım e, bu kanaldan mesela YouTube bana pul verip durganı yok. 10 sen, 20 sen taşaşı mümkün. o'n sent yigirma sent bilan o'zlaringiz ham bir oyda boring o'ttiz e, sentdan tashlagandan o'ttiz kunda to'qson 90, to'qqiz yuz sent bo'ladi boring ming sent bo'lsin u degani o'n dollar bo'ladimi o'n dollar bilan oila boqib qo'laimi o'n dollar yuz ming so'm pul to'g'rimi yuz ming so'm pul bilan oila boqib bo'lmaydi shuning uchun man u youtubedagi yuz ming so'm pul man yo'q hisobida ko'p mani benzin pulimdan ham chiqib ketadi u agar ko'rib o'tirgan bo'lsangizlar benzin agar avvalgi videolarimda man benzin yuribman deb h hazasami xiva dan hazarisa ketmasdan oldi video chiqarganman man benzinda yuribman deb mashinani orqasidan ochib ko'rsatganman shu degani yuz ming so'm ikki yuz ming so'm pul topsam ham youtubedan masalan u benzin pulim ham yetmaydi mana shu uchun negativ bo'lmang qo'llab quvvatlab yordam beringlar bismillahi inomjon can, erjonov gap yo'q malades drabilka ручной ishlangani bormi o'rganishda ho'p рои tushiraman tushirganlarim bo'lishi kerak eski bozorni ichida endi ko'p video chiqargandan keyin yodda qolmaydi ko'p instrument chiqarib turibmiz lekin tushirganlarim bo'lishi kerak ichini bir ko'rib chiqing agar vaqtingiz bo'lsa zulfiya egamberdiyeva omadingizni bersin niyatlaringizni hamisha amalga oshsin negativliklarni bloklab tashlang negativlarni bloklab tasa rahmat siz ham ishlaringizga omad siz ham manga novu tilagan bo'lsangiz o'zingiz ham yo'ldosh bo'lsin shu tilaklaringiz inomjon erjonov oson yashay desangiz maslahatim oloring o'zingizni salgin jinnilikda soloring degan qo'shi просто man insoniylik taraflama tushuntirib turibman novg'a kerak bu narsa masalan birovni ko'nglini deyib o'tirib masalan men ham negativ yozgana man ham negativ yozib bilaman lekin uning nomiga ya, manyo man birovdan qo'rqib yo birovdan dili qisiq joyim yo'q masalan e, yo birovan kam bo'lgan kam emasmanda alhamdulillah u uchun e, man undan qo'rqib turganim yo'q man unga просто e, u aqlsiz bo'lsa men ham aqlsiz bo'lib javob bermayin deymanda usunboy bobojonov морозильникlardan bo'lsin debdi morozilnikni e, anavi texnikalar olami deganda e, морозиlnik chiqarganimiz bor lekin frezer frezer moroзильниk boladi frezerni chiqardim keyin oqsham e, ayollar ko'rmasin degan videomda xolodilnikka o'xshaydigan моroзilьnik chiqarganman a shuni am bir ko'ring ayollar ko'rmasin degan video bor shunda xolodilnik e, stilinda morozilnik ekanda shuni chiqarib narxini ham aytib o'tdim telefon nomerim bor telefon Haklağınını aldırıp an tuttu. Bir dizayn yerse, dizaynına akarab aldırıp bərəmiz dediler. Katalog boza da katalogdan. Üzerine halkın çöpü var ne oldu ki? Zeyl Hop, mən etim mən. Prost, belki yeten bir gün videonu görse bir çünür. Hop, belki mağazı mən çün türmese, Yeten bir e, bir kattaa kichkina bolalardar balkim xalon gapini yozib o'tirgan odam ho'p man agar e, bo'sh ish o'rinlari xorazmdan ko'pchilik xorazm odi xorazmdan bo'lsangiz lar man xohlasangizr bo'sh ish o'rinlarini ham aytib beraman jiyanlaringiz bordi ish izlab yurgan qarindoshlar bor deb masalan aka uka opa singillaringiz bor deb ishsizlik bo'yicha qiynalib yurgan odamlar bo'lsa man bo'sh ish o'rinlari kanalimiz bor agar youtubega kirsangizlar ham onlaye reklama deb posk beringlar telegramga kirsangizlar ham onlayn reklama deb posk beriz n bor shu bo'sh ish o'rinlari kanalimiz bor telegramda i youtubeda onlayn reklama deb yozasizlar xohlasangizlar hozir ham xorazmliklar uchun bo'sh ish o'rnlarini o'qib beramiz biza o'zbekiston bo'yicha reklama qilamiz faqat xorazm kerak desangizlar xorazmni o'qib berishim ham mumkin ishlar bilan tanishtirib bjon ishlatilgan морозильникlardan tushiring ko'rdim videolaringizni zo'r gap yo'q rahmat katta e, ko'na bozorda ishlatilingan морозильник e, yo'qdan hozir manimcha bir yarimlari onlayn reklama kanaliga kirsangiz ham eski bozorni tushirgan videolarim bor yozda shu yoz boshlangan vaqtlarimda may iyunni boshlarida tushirganlarim bor shu vaqtlarda морозильник bo'lishi mumkin onlayn reklamala chiqarib yuadimda eski bozorni keyin shuin uchun eski bozorni onlayn reklama kanalimizdan chiqarib tashlab Şu özüm bargi kanalımda çıkarayım faqat eski bazarda hozir bargi kanalda karim baysoburov kanalda chiqarib turibman onlayn reklamanı bir ko'ring unda ham eski bozorni ichida морозильникlar bo'lishi kerak agar eski bozorchilarni boku shu bitoviy texnika sotadiganlar bo'lmasa gaz plita sotd telefon qilib mana морозильник topib ber desangiz topib beradi ekan Like bas verinle kolla kuvvetlenle mesela e, açkanın e, şu başka vilayetlilerini e, videolarında fakat like like girdi gördü bir like gördü bir bir adam gördü bir pras motoru için bir like bas tuttu 10 adam görse on min adam görse min like bas tuttu adam zor neticede az bir zordan çünkü, çünkü bir zenginin bir kollap verin sayızda. Like bu neyse açkanını yazsadan. Pılı yetişip amıydı. pul umuman e, bizaga daxod keltirmaydi bu bulay pul akelmaydi bu manga nima uchun kerak odam sonini ko'paytirsak odam sonini ko'paytirsak e, ertangi bir kun e, masalan men biror bir reklama qilamanku например жалюзи reklama qilaman yuz ming odam ko'rganiи жалюзиni ikki ming odam ko'rganichik жалuzinida masalan borib tushirsam yuz ming odam obunachimiz bo'lsa yuz ming odamni ichida jalyuзi qidirib yurgan odam bo'ladiku Şunu bir e, bizler hem savapını alamız mesela e, reklam adamdan şuna bir efekt buladı ondan bir e, savap buladı da mesela sizlerine baskan like'larız fakat savap. Mən boş açın her zaman e, ne onu? Ya maşin pul koyup ne onu? Rozu giriş. Yine, azı yine gördüğünüz gibi rozu girişim kelleme gəmin kaldı. Şunun aşı nüvaziyyat kelleme gəmin kasa gitti negatif yazıp taşıydılar da ay sen ünlü misin topu uymuşsan şuna bilmiysem. Yine rozu giriş. Rozo giriş, lotariyada olan narsalarni haram narsadan mana doğru yemaydi. Men alhamdulillah 5 vaqt namoz o'qiyman, shuning uchun men aytib turganim negativchilarga men ham negativ javob bermayman. Shuning uchun rozo giriş, pozo giriş haram narsalarni o'tirmayman. Faqat bir odamlarga foyda oladigan narsa chiqaraman. Ajutun isteram qo'llab-quvvatlaboringlar. Bo'shatsa narsa yo'qdan qisqasi. Bo'shatsa narsalarni ko'rib o'tirib klass bosadilar. bir qiz endi uyat bo'lsa ham ayting qaysidir qizlarni figuralarini ko'rib klass bosib o'tiradilar har bir bosilgan e, klass uchun javob beriladigan yeri borda a shu uchun savobli narsaga bosinglar laykeni savobli narsaga bosinglar bir sizlarni bosgan lakkingizdan bir odama shu oldindan chiqib qolsa bir bir odamni shu odam shu e, bir narsani sotib olsa siz ham savob bo'ladi shu narsa ajri bo'ladi sizda savobdan ulush bo'ladi <laughs> boy bobojon gap yo'q omad ishlaringizga like layk bosing ya katta rahmat masal man hozir aqsham ayollar ko'rmasin degan video boradi edi shuni uchinchi qismi boradi endi endi vera klienti kelib yotadi ko'p cho'zilib ketdi video hoir shuni tushiraman keyin shu odamlarda eshiklar bor edi padezlar uchun korpuslarni eshiklari boradi edi shuni ham tushirib kelaman agar sizlar hozir video tugagandan keyin ham keyin ko'radigan odamlar bo'lsa kommentariyada yozsinlar Ə, mən ə, şu boyunca Abetodun bu gün xudahafizə Abetodun sizə şərh yazğılarınızı oqiyman. Şərhdə yazın da mən şunu tüşürk gələbərəm. Turin səfər zövqü idiya beldılar və səhifəni tüşürk yazın dedi. Kəlləmə səhifəti yoxadı. Və səhifəti barıb tüşürk gəldim. Odamların ideyası şu nəsə. Sizə yardım yazğalarınız üçün barıb tüşürdüm. Kim texnikalar olamini tushirdimku ko'rgan bo'lsangizlar texnikalar olamini tushiringlar deb yozdi toza e, toza suv nasos suvarka apparatlarini tushiringlar deb yozgan bolalar bor edida ana shu uchun bordimdan texnikalar olamini tushirib keldim aam bir idea bo'ldi ana жалюзи so'radilar жалюзи tushirib kelib turibman eski bozorni to'xtamay so'raydilar malades eski bozor to'xtamaydi xudo xohlasa eski bozorni bozor kuni borib tushiraman bugun hozir chiqaradiganim eski bozorni chiqaradigan videom bor 5 video chiqarvdim har kimni tematikasini отдельный qilib hozir besh videoni jamladimdan jamlangan e, holda bir video qilaman o'ttiz yarim soatdan o'tgan o'ttiz yetti minutmi o'ttizncha minuta vo o'ttiz to'rt minuta borgan qisqasi yarim soatdan o'tgan o'ttiz minutdan o'tgan video chiqaan hozir shuni chiqarib beramanda bo'ldi уже ko'chaga chiqib ketaman ko'chada e, sizlar kommentariya yozasizlar shu kommentariyaga asosan kimni tushir desangizlar borib tushiraman Ariston tushirvadim yana ariston so'ab turibdilar qata yo'l düşürdüm. Katiyolunu kim dim ko'p odam so'rab turibdi ana shu katyolchi şey, aqsham bir katyolchini yoniga borsam e, ujе faoliyatini tugatgan biznesni yig'ishtirib tashlagan ekanda shuni yoniga borvardim endi yana bir katyo'lchini topaman katyonilaii ish qilib tushiraman batareya katеlarni tushirdeb turibdi ashularni tushirib beraman yana kommentariyada ideya beringlar borib shuni tushiraman Ağaçlarınızı Ahmet Hankadan Abdullah Hamman Mebilçilere Ahmet. Mebilçi mi siz? Mebilçilerini çürer misiniz Kudak planımda bu. Hazıram bir e, brevem yazıp da iyi gilemle de yaptı. Gilem bu üçe hem, online reklama kanalımızda YouTube'a geçeyiz de. YouTube'da online reklama kanalımızı 50 bin adam bulatır e, da e, görese, eğer gilem gerek olsa YouTube'da şu online reklama azab olunla, patlayacağız da basınla. E, gilam bo'yicha chiqargan videom bor bir ikki uch oy oldin ko'rsangizlar gilam bo'yicha chiqargan videom bor abdulla aloyorov og'a e, ishlaringizga omad zo'r kanalingizga omad rahmat katta esa man ketdim sizlar kommentariya yozinglar laykni bosinglar shu yaqinlaringizga like e, tarqatinglar agar xohlasangizlar bo'sh ish o'rinlarni o'qib beringlar desangizlar de, man yana bir pramoy efir qilaman hozir e, уже o'ndan o'tib ketdi sat o'l soat o'n ikkiyoi резки borib sb tushirib kelishim kerak pramoy efirda man bo'sh ish yo'rtlarini ham o'qib beraman sizlarga bo'sh ish yo'rlari xorazmliklarga foyda bo'lsin man bo'sh ish yo'rlarini chiqaraman hamma bo'sh ish yo'rtlarimiz haqiqiy tadbirkorlar kelib bizlarga reklamalar beradi endi ko'pchilik balkim bilar onlayn reklama ofisimiz bor рекламный агентство ochib qo'yibman man adresini so'rasangizlar perfektumni to'g'risida joylashgan Eh, stroitelni kollejə hamma bilədi, yan başımızda Çapanda stroitelni kollej yerləşir. Oğ tərəfimizdə Xalq Bank tərəfdən gələsiz, bu gün Amertömür parkı, ondan kīn Xalq Bank, ondan kīn poçta. Ana poçtana yanında departamentdə doğrusunda bizənin ofisimiz yerləşir, onlayn reklamada yazılğan. Reklama elanlarınız olsa, boş işçilərə boyca İş işçi gəlmək olsa, no olsa, olsa, bizə rəmizət kömək. Polni Xorazmda növ tədbirkar olsa, işçi gəlmək olsa, bizə reklamə qılıb otururuq biz. youtubega kirib onlayn reklama deanglar chiqadi telegramga kirib onlayn reklama deanglar chiqadi a'zo bo'lib подписаться bosib qo'yinglar ish izlab yurganlar uchun aytib turibman asa ketdim hurmatli kanalimiz a'zolari keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar hozir man jamlangan videoni chiqaraman kliyent ham kelyatir yakunlayman jamlangan eski bozorni videosini chiqaraman keling keling og'aein assalomu alaykum kopiyamikerak Yo bizyozamiz yo'q biza yozamiz bunga vaqt yo'qa bizar yozib beramiz biza reklama qilamiz reklama агенvayo'q yo'q уже reklamalar bo'yichabiza umuman yozmamiz bizam aytib bergan bo'lish pochtada shuniz yozib o'tirganlar bor yo'qmiekan lar bizay xayr sog' salomat bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha hozir e, man ayollar ko'rmasin degan videomni uchinchi qismini tushiraman e, oqshomni ikkinchi qismini tushirib qo'yadim buyil uchinchi qismini tushiraman hozir eski bozorni jamlangan videosini chiqarib beraman xudo xohlasa chiqadi xayr sog' salomat bo'linglar qo'llab quvvatlanglar shu aytganimdek ming odam ko'rsa qani ming like bosilsa ana unda sizlarni поддеркаlari seziladi xayr sog' omon bo'linglar keyingi videolarimizda ko'rishguncha